Tak, assalomu alaykum hammaga. Va alaykum assalom alaykum. Plus qo'yib yuboringlar, yaxshi ishlayapmanmi, yaxshi ko'rinyapmanmi? Alaykum assalom. Plus qo'yib yuboringlar. Onun Superman oxirgisidan mi? Yo'q. Shunaqa ko'rinishda oxirgisi. Mashinangiz qanaqa? To'rtta baloni bor mana. Hop, yaxshi, demak yaxshi ko'rinyapti. Sizning shogirdingiz bo'lmoq, shogirdlar ko'p. Salom Buxorodan, shohroq, va alaykum assalom. Bo'ldi, komentlarni o'chirib turdim. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Avvalam bor hammangizni mustaqillik bilan tabriklayman. O'zbekiston mana 30 yil bo'ldi. Mustaqillikka erishdik, erishganimizga ko'p yutuqlar bor, ko'p muammolar bor. Ko'tarsa bo'ladigan, qarasa bo'ladigan, to'g'rilasa bo'ladigan, xudo xohlasa. Va hokazo. Bugun sizlar bilan bitta mavzu haqida gaplashmoqchiman. Anchadan beri birinchidan jonli efir qilmayman, ikkinchidan mana bu mavzuga oxirgi payt shu obunachilarim, ya'ni sizlarni o'zingizlar turtib qo'ydinglar. Mavzu quyidagicha: qanday qilib o'zingizlarga ustoz tanlash yoki qanday qilib kimdir to'g'ri yoki noto'g'ri ma'lumot sizlarga yetkazib turganini bilish. Shu birinchidan, ikkinchidan fikrlash mustaqilligi haqida ham gaplashamiz. Keyin savol javoblar qilamiz, xudo xohlasa oxirida. Kecha avval kuni lichkamga savol keldi, menga screen qilib tashishadi. Lichkaga ba'zi kiraman, kimgadir javob bergan bo'lsam bilasizlar, kimgadir javob bermagan bo'lsam xafa bo'lmaysizlar. Ko'p odam yozadi, turli xil mavzularda so'rashadi, tamma xotirani so'rashadi. Yana qanaqadir boshqa masalani so'rashadi. Davron aka, buni tushuntiring deydi, buni tushuntiring deydi. Xullas kalom, ma'lumotlar ko'p, ya'ni savollar ko'p. Savollarning ayrimlariga men javob bera olmayman, chunki mana yo'nalishimdan tashqari savollar ham ko'p keladi menga. Hayotiy savollar. Shunaqa, eng bitta narsa o'zingiz uchun tushunib olishingiz kerak. Hozirgi kunda treninglar juda ham ko'payib ketgan O'zbekistonda. Hamma trening o'tyapti. Endi ha, hamma emas, o'tyap turgan insonlar o'tyapti. Misol uchun minima sportdan, ya'ni minima texnikadan eslab qolishdan shu markazda ishlashni boshlaganimda Toshkentda dars o'tishni boshlashimdan oldin ham trenerlar bor edi. Men hozir borlarni aniq eslayman. Xo'p, adashmasam Ibrohim aka bor edilar, Gulamov, tak, Ixtiyor aka bor edilar, Do'smetov, u kishi 10-15 yildan beri adashmasam trening o'tyaptilar. Va hokazo. И у пайтта ko'zga ko'ringan bitta odam bor edi xolos. Hozirgi kunda aynan biznes marketing, sotuv, boshqa va hokazo odam juda ham ko'p. Trenerlar har xil odamlar borib treningga o'qiyapti. Avvalambor bu trend TikTok trendidan yaxshiroq nazarimda, sababi kecha o'qishga yoki qanaqadir yangi ma'lumot egallashga odamlar boryapti trenerlarning, treninglarga. Ya'ni trenerlarning oldiga M-Factor deysizmi, boshqa narsa deysizmi, Model 5 deysizmi? Borasiz, o'qiysiz, katta ehtimol bilan vaqtingiz zoy ketkazmaysiz. Bari shu pulni yo choyxonada yo boshqa qanaqadir o'yinlarga sarflab yuborishadi insonlar. Undan ko'ra haqiqatdan ham shunaqa kurslarga sarflangan yaxshi. Endi bitta narsa o'zingiz uchun tushunishingiz kerak-da. Odamlar hammasi har xil, hammasi har xil gapiradi, hammasi har xil fikrlaydi. Hammani dunyo qarashi har xil, hammani o'ziga yarasha haqiqati bor. Bu bir. Ikkinchi moment tushunishingiz kerak. Haqiqat o'ziga yarasha hammaniki o'zicha bo'lgani bilan qattadir bitta yagona obyektiv haqiqat doim yotadi. Tushunyapsizmi? Ya'ni misol uchun menimcha mana shu pult uzunligi misol uchun aytaylik 13 santimetr bo'lsa, sizningcha 15 santimetr bo'lsa, lineyka bizni sporimizni hal qilishi mumkin. Lineykani qo'ysak, biz tushunamiz buni haqiqiy uzunligini, misol uchun yoki vaznini.
Men aytishim mumkin bu tak, menimcha 160 gram deyish mumkin. Siz haqiqatingiz boshqacha chiqishi mumkin. Yo'q, 160 chiqmaydi bu, 190 gram deysiz. Keyin tarozini olib kelamiz, tarozi hal qiladi. Ya'ni tarozi konkretni obyektiv buni vaznini bilib bera oladi. Buni qanaqadir vazni bor. Menimcha vazni sal yengiroq bo'lgani bilan buni vazni o'zi hech qachon o'zgarish mumkin emas. Xuddi shunga o'xshab, qanaqadir men o'zimni fikrim gapirganim bilan u fikr hech qachon haqiqat bo'lib qolmaydi. Bitta narsaga ahamiyat berishingiz kerak, men hech qachon o'zimga ishonishni talab qilmaganman. Hiç kaçan burada ben uzunlu Instagram'a koyduğum videoyum deyizmi, YouTube'a koyduğum videoyum deyizmi. Ben daim etmem, ben geçen bile tekşiriyle deyim. Ben geçen iş kereyemez. Ben insanıma adışım mümkün. Değerli hemen yapma hata olup çıkışıya mümkün. Şuna kadar ihtimaliyem var. Şunun için, gap yapırılgen de, nemadır amal korsatılgen de, yani nemadır teknikken, metodik korsatılgen de, kopunca, agar treninga borsangiz, atsilka beradigan insonga ahamiyat berishga harakat qiling. Atsilka nima degani? Mana bitta narsani tushunishingiz kerak. O'zbekistondagi media prostranstvodagi mana qo'shib, qolgan hamma trening o'tadigan insonlarni qo'shib turib yig'sak ham biz olinmasmiz. Va har holda men aniq olinmasman. Men ilmiyotni tak yuzaki bilaman o'zim uchun. O'rtacha insondan sal yaxshiroq bilishim mumkin. Qanaqadir qiziqishlar ham borligini hisobiga. Lekin olinmanmi? Yo'q, aslo. Aslo olinmasman. Misol qilib keltirib beraman. Jorj Lend degan psixolog bor, kognitiv psixolog. U inson narsaga o'zini testini Lend testi bor, shunaqa daholini aniqlaydigan test. Shu testini sotish jarayonida 1 milliontadan oshiq insonni haligi testdan o'tkazgan. Bir necha million dollar pul ketgan bitta testni ishlash yoki ishlamasligini aniqlash uchun. Tadqiqotlar shunaqa qo'yiladi. Tushunyapsizlarmi? Bunaqa obyomli katta tadqiqotlar nazarimda O'zbekistonda hozirgacha hech qanaqasiga bo'lmagan. Bo'lishi ham juda ham qiyin. 20 ta odam to'plab turib tadqiqot qilish выборка слишком kam bo'ladi. Ya'ni bunaqa tadqiqotlarning oxirgi xulosasi haqiqat sifatida hech qachon qabul qilinmaydi. Daje 20 tasida bir xil natija bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham. 20 ta odam kam, tushunyapsizlarmi? Va hokazo. To'g'ri biz unaqa ilmiy tadqiqotlarni o'tkazganmasmiz. Har holda men o'zim haqimda shu narsani aniq ayta olmayman. Men faqatgina kimdir gapini sizlarga olib berishim mumkin. O'zimni praktikam faqatgina eslab qolishga tegishli. Jahon chempionatiga borganman, Rossiya rekordini o'rnatdim eslab qolish bo'yicha. Eslab qolishda men sizlarga konkret narsani aytishim mumkin. Mani praktikam bor, o'sha yerda bordim, ko'rdim. Tem bo'lsa eslab qolish bu tugallangan tizim. Bu haqda YouTube'da video ham bor, ko'rganmisizlar yo'qmi? Eslab qolish tugallangan tizim bir nechta texnikalardan iborat. U texnikalarni o'rganasiz, xuddi boksga o'xshab, bir nechta zarbalar bor, o'rganasiz. Uni faqatgina keyinchalik charxlashingiz kerak xolos. Charxlash orqali siz eslab qolish tezligingizni oshirasiz. Fikrlash tezligingizni oshirasiz. Qaytarib, misol uchun takrorlab yodlaydigan bo'lsangiz ham biror narsani takrorlash jarayonidagi sonini qisqartirishingiz mumkin. Bitta narsani 100 marta takrorlamaysizmi? Ertaga bir 20 ta, 15 ta takrorlaydigan bo'lasiz. Keyinchalik shug'ullansangiz, bu sport turi. Eslab qolish bu sport, shaxmatga o'xshagan. Bu bir, ya'ni bu tugallangan tizim. Lekin miyani men sizlarga aytayapman-da mana, men miyani ochib ko'rgan insonman emasman-da o'z aslida. Men miyani qo'limga ushlab ko'rmaganman, birorta xirurgga yoki neyroxirurgga o'xshab. Men miyani ko'zim bilan ko'rmaganman, men videosini ko'rganman, rasmini ko'rganman. И konsensusda qabul qilingan turli xil ham mantiqiy to'g'ri, ham mo'g'anda qolgan kuchli, haqiqiy olimlar bilan tan olinadigan psixologik tadqiqotlar va miyaga tegishli tadqiqotlarni keltirishim mumkin, ko'rsatishim mumkin, statistikasini keltirishim mumkin. Bu narsa xudoga shukr, hozir internet zamonida svobodni dostupda bor, buni qidirib topish juda ham qiyin bo'lmaydi. Shuning uchun agar men sizlarga qanaqadir texnika o'rgatib turgan bo'lsam, katta ehtimol bilan men o'sha texnikani doim avtorini aytib o'taman. Misol uchun, xorijiy so'zlarni yodlash jarayonini Richard Atkinson degan insondan olganman. Dominico Brain 8 kere jahon chempioni o'zini kitobida xorijiy so'zlarni yodlash haqida gapirgan va hokazo. To'g'ri, doim atsilkalar bilan mani texnika, men o'rgataman va hokazo emas. Men olinmasman. Men praktikski, men eslab qoluvchiman, praktikman, nemanisman. Tak, telefon kelib qoldi. Bir qo'yib yuboringlar, yaxshi ko'rinib turgan bo'lsam uzr. Hozir davom ettiramiz. Rahmat qildi. Tak, xo'p. Endi men nimadir gapirsam, Davron aka, misol uchun, mana kimdir meni hurmat qilishi mumkin, o'raylarda. Davron aka tam to'g'ri gap gapiryaptilar. Mas.
Men qarab turinglar, luboy xulosammi taroziga solishni o'rganinglar. Sizlardan iltimos, men obligatsiyani silkalarni ham berib o'taman, ahamiyat bergan bo'lsangiz, ko'pincha mana shundan qidirib ko'ringlar yoki bu yerdan o'qib ko'ringlar. Shunaqa narsani tekshirishni o'rganishimiz shart. O'rganishimiz shart. Bu degani sizni kimdir aldab qo'yadi yoki qaysidir trening bo'lsa aldaydi, yo'q, unaqa emas, xato qilishi mumkin inson. Ustozlar ham xato qiladi. Tushunyapsizlarmi? Prosta tupa xato qilib qo'yiladi, shu bilan shu narsani siz haqiqat deb yurishingiz mumkin. Bunaqa ehtimol bor-da doim. Shuning uchun isbotlarni tekshirish yoki isbotiy bazani talab qiluvchi inson bo'lishingiz kerak. Hech o'zingiz uchun, o'zingiz miyingiz uchun fikrlash jarayoningizni shu narsaga to'g'rilashga harakat qilingda, doim doim nimanidir tagi bo'lish kerak. Agar inson misol uchun men aytdim, mana mana shu aytaylik, mana bicycle, mana shu bicycle kartalari eslab qolish uchun dunyodagi eng zo'r kartalar desam, men nimagadir asoslanib gapirishim kerak. Agar misol uchun menga yoqadi bu, menga mana shu yoqadi desam, bu narsaga asos talab qilishingiz shart emas, talab qilishga haqqingiz ham yo'q, menga prosta bu yoqadi. Menga yoqishi hech qanaqa beasos bo'lsa bo'lmaydi, hech narsa qilmaydi. Lekin men agar bu narsani, misol uchun qo'limdagi imrotda metodni yoki biror narsani, bu obyektiv dunyodagi eng zo'r narsa, mana mana shuni ishlatinglar desam, nimani hisobiga unaqa deyaptikin deb hech qanday boshingizni qashlashingiz kerak-da. Sal bo'lsa ham. Bu bir, ikkinchidan, shu gaplarimni eshitgan ba'zi o'quvchilarim polni ishonish tomonidan polni hamma narsani rad qilish tomoniga o'tib qolganini ham ko'rdim. Ya'ni yo'q, isbotlab ber deydigan. Har bitta gapni isbot talab qiladigan bo'lib qolishdi. Bitta narsani tushunishingiz kerak-da. Odam mandaqa narsa bor-da, zolotaya seredina degan narsa bor. Oltin, oltin o'rta, shu balans. Siz balans olishni o'rganishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Yoqqa ham ko'p ketib qolmaslik kerak, slishkim ishonuvchan bo'lish o'ta katta xato, ayniqsa erkaklar uchun. Bunaqa insonlar Taleb Nikolas Nassim lo'x deydi. O'ta ishonuvchan bo'lsangiz, hayotda nimadir bo'lib qolishingiz mumkin, sizdan foydalanishadi. O'ta bez bo'lib, hech narsaga ishonmaydigan bo'lsangiz, odamlarning gaplariga ishonmaydigan bo'lsangiz, siz normalni yashamaysiz, psix bo'lib qolasiz. Shuning uchun inson o'rtadagi bitta pozitsiyani ishonish kerak. Bu pozitsiyani nomi fikrlash. Fikrlash pozitsiyasi. Tushunyapsizmi? Fikrlash pozitsiyasi to'g'ri bo'lish uchun, har joyda qoqilmaslik uchun bilim baza katta bo'lishi kerak. Boshingizdagi bilim baza katta bo'lsa, eshitgan gapingiz ilgariga bilgan konkret faktlaringizga to'g'ri kelmasa, o'sha to'g'ri shubhalanish boshlaydigan bo'lib qoladi so'zi. Tushunyapsizmi? Tak, yo'q, to'xtachi. Ya menim uchun unaqa emas deysiz. Yoki men boshqacha deb o'ylandim deb tekshiradigan bo'lib qolasiz. Tushunyapsizmi? Sizda уже kompyuter ichida turli xil bilimlar bo'ladi, mana bitta. Shuning uchun ko'p kitob o'qish kerak birinchi o'rinda, bu moment. Keyin yana bitta narsani tushunishingiz kerak. Odamni qanchalik professionalligini bilish uchun savol berish o'zi kifoya. Qanaqa savolligi farqi yo'q. Men sizlarga hozir misol keltiribman. O'sha inson sizga javob berishidan siz uni в принципе professionalligini bila olasiz. Misol, qarab turing. İnsonning bilimi ehtimoli, luboy dunyodagi eng aqlli hozir yashab turgan insonlardan luboyni olsangiz, uni bilimi ehtimoli bo'ladi. Ehtimoli bilim degani u biladi nimanidir. No, lekin u narsa noto'g'ri bo'lish ehtimoli ham bor. To'g'ri, 100% aniqlik bilan bilish juda ham qiyin. Ba'zi faktlarni bilish mumkin, masalan, o'ylamiz 100% aniq bo'l, yer yumaloq 100% aniq va hokazo. Lekin ko'p holatda bilim ehtimoli bo'ladi. Tushunyapsizmi? Ehtimoli katta bir narsa bo'ladi. Misol uchun, aytaylik, hozirgi jahon chempionini olaylik, birorta jahon chempioni, mana Bahodir Jalolov misol uchun, olimpiya chempion boksdan. Birorta o'rtacha birorta boksyor olaylik, o'sha vazndagi. Ikkitasi urushadigan bo'lsa, mana ehtimoliy bilimim shu Bahodir Jalolov katta ehtimol bilan yutadi deyman. Narigi boksyorda shans bormi? Albatta bor, bu sport dayda zarba tushib qolishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Lekin deydi bir 95% to'shda Bahodir Jalolov buni yutadi deyman. Ko'pincha shunaqa bo'lib chiqadi. Bu narsa ehtimoliy bilim. Ya'ni men 1000 kuchli mutaxassis bo'lganim bilan mana bilimlarim odatda ehtimoliy bo'ladi. Agar tugallangan tizimdan tashqarida bo'lsa. Tugallangan, tugallanmagan tizimlar haqida YouTube da video ham bor, qidirib ko'ringlar. Endi bitta narsani tushunishingiz kerak. O'zingiz uchun agar siz birorta professionalga savol beradigan bo'lsangiz, u inson agar haqiqiy mutaxassis bo'lsa, o'zini bilim ehtimoliyligini biladi. Ya'ni insonligini biladi, adashish mumkinligini biladi. Miyani bir chekkasida doim turuvchi narsa bu. Unga savol berganingizda, u misol uchun mana, menga ba'zida savol bersa, Davron aka deydi, men deydi, kam uxlayman deydi.
yoki kam uxlamoqchiman. O'shanisi to'g'rimi, noto'g'rimi deydi. Men sразу sizlarga javob berib yuborishim mumkin, masalan. Yo, noto'g'ri. Tam, mashinaqa, tak, hozir men sizlarga mana tushuntiraman deb ketishi boshqa. Ne o'ylab turib javob berish boshqa. Katta ehtimol bilan agar haqiqiy professional bo'lsa, agar haqiqiy professional bo'lsa odam, sal o'ylanib qoladi любой savolga. Chunki har bitta texnika har bitta insonga to'g'ri kelmasligi mumkin. Tushunyapsizlarmi? Savol javob berish jarayonida o'ylaydi. Tak, dedi. Katta ehtimol bilan o'tachnayishi savollar berishi mumkin. Men misol uchun shunaqa odatim bor. Men odatim bor, o'tachnayishi savol berish odatim bor. Misol uchun menga davronaki muvaffaqiyatga erishish uchun nima qilish kerak degan mavhum savol bersa, men uni konkretizatsiyalashtirishga harakat qilaman. Muvaffaqiyat deganda nimani nazarda tutyapsiz deyman? Aynan, nima siz uchun muvaffaqiyat? Misol uchun u odam keyin aytadi. Oyiga deydi 5000 dollar topish men uchun muvaffaqiyat deydi. Vot уже o'shadan kelib chiqib, men savoliga javob berish mumkin bo'ladi. Itoga oxirida aytaman, bu narsa ko'pincha yordam beradi, lekin yordam bermay qolish mumkin. Shuning uchun men buni ham qilib ko'ring deb 3 ta 4 ta bir narsa berishga harakat qilaman. Sababi qaysidir biri kimgadir ishlamay qoladi va hokazo va hokazo. Ito bu ham odatda to'chni emas. Tushunyapsizmi? Agar men bor ishonchim bilan turib olib, savolingizga tars yopishtirib javob beradigan bo'lsam, katta ehtimol bilan mavzuimni yaxshi tushunmagan bo'lishim mumkin o'zim. Dilettantlarda bo'ladi bu narsa. Dunning-Kruger effekti deydi. Psixologiyada buni David Dunning bilan Justin Kruger degan inson izohlab bergan 99-yilda adashmasam, 1999-yilda kuchli mutaxassislar o'zini mutaxassisligini shubha qilar ekan. Shu darajaga yetganki, shunaqa zo'r biladiki fanini, balki qatida kamchiligi bor, yana nimani o'rganish kerakligini ko'rib turadi, sal uzoqroq ko'radi. Endi birorta fanni o'rgangan insonni o'tavering nima bo'ladi o'zi? Dilettant deydi bunaqa insonlar. Bitta ikkita narsa o'rganda deydi, men tez o'rgandim. Ay deydi. Tasarrat surma вообще. Ya'ni dilettantlar past mutaxassislar o'zini mahozini ko'tarishga moyil bo'lar ekan, kuchli mutaxassislar haqiqiy professionallar sal churubroq haliginaqa bo'lar ekan. Chisto psixologicheski. Bu narsani Dunning-Kruger effekti deydi. Yana bir marta menga ishonmanglar. 1999-yilda ham bir tekshirib ko'rishingiz kerak. Shuning uchun sizlarga bitta maslahatda qarab turinglar janoblar, fikr mustaqilligini shakllantirish uchun o'ylashni o'rganinglar. O'ylash yo'q odamlarda kamayib ketgan. Men yo'lda mana oddiy misol rolda yursangiz ham sal nimagadir odamlar jag'ildor, odamlar agressivni, shu birini urib olishga tayyor. Haligi o'zini dindoshini, o'zini xalqdoshini farqi yo'q, hech kimni hech narsaga hech qanaqa haliginaqa yo'q. Bir hurmat yo'q, qonun qoidalarga hurmat yo'q, boshqa shopirlarga hurmat yo'q. Hech kim birini hurmat qilmaydi. Hamma o'zini ishini bitirsa bo'ldi. Buni sababi menimcha juda oddiy, prosta fikrlamaslik xolos. Reaktiv bo'lib qolgan inson. Tushunyapsizmi? Bir kishi sizni turtib o'tib ketsa, yo'ningiz sroz, bortni ursangizni boshiga qaratib. Bu narsa jahl chiqsa aql ketadi deydi, haqiqatan ham shunaqa. Aqli joyida inson bunday bir kishi turtib ketsa o'ylaydi. Ammo o'zi shoshilib turgandir deydi, birortasi o'lib qolgandir uyida deydi, tavba qildim yoki ko'rmay qolgandir deydi. O'ylash jarayoni kechadi, sazu reaksiya berish jarayoni kechmaydi. Ko'ryapsizlarmi? Xuddi shunaqa любой ishini mutaxassisi deysizmi yoki fikrlash jarayoni reaksiya berish jarayonini oldinda turadigan, yaxshi fikrlaydigan, umumiyatda fikrlaydigan inson olasizmi? Birinchi o'rinda o'ylab ko'radi. Любой ish qilishdan oldin o'ylab ko'radi. Gap gapirishdan oldin o'ylab ko'radi. Reaksiya berishdan, jahli chiqishdan oldin ham o'ylab ko'radi hatto. Tushunyapsizmi? Tartib chiqib ketavermaydi. Shunaqa narsani kontrolga olishingiz kerak. O'rganishingiz kerak, fikrlash. O'zingiz uchun o'zingiz. И o'shandagini siz ajrata olasiz. Qatta fake, qatta yolg'on, kim nima deyapti, kimda dokazatelni baza bor, kimda yo'q, kim nima qilyapti, kim nima qilmayapti, kimni gapi gap, kimni gapi umumiyatda hech qanaqa hech qatdan top bo'lmaydigan narsa, prosta tak babo ali xodan so'rib olingan. Kim haq, kim nohaq. Aynan shunda. O'zingiz uchun faqatgina. И yana bitta momentni men sizlarga tushuntirib o'tishim kerak bo'ladi. Qarab turinglar janoblar. Fikrlash jarayonini joyiga qo'yish uchun, fikrlash jarayonini tetiklashtirish uchun, bitta ish qilishdan oldin o'ylashni o'rganish uchun, o'ylashga majbur qiladigan turli xil mashg'ulotlar bilan shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Bu juda ham logichni, lekin odamlar ahamiyat bermaydi. Misol uchun, kitob o'qishingiz mumkin. Har kuni kitob o'qishingiz mumkin. Har kuni. Qanaqa kitobga qiziqasiz, o'qing mana.
dünyavi kitob deysizmi, biznes kitob deysizmi, diniy kitob deysizmi? Sizga qizig'i bo'lsa bo'ldi, kitob o'qing. Iloji bo'lsa, razna-brazni kitob o'qishga harakat qiling. Tushunyapsizmi? Faqat biznes yoki faqat biologiya, undan o'qib ko'ring, bundan o'qib ko'ring. Harakat qiling turli xil yo'nalishlardan bilim bazasini to'plashga. Bu bir, ikkinchi moment. Luboy ish qilishdan oldin, har qanaqa xulosa chiqarishdan oldin o'ylashga harakat qiling. Uточняющие, ya'ni aniqlovchi savollar berishga harakat qiling o'zingizga o'zingiz. Misol uchun siz bir kishi turtib ketsa, borib turib bitalab tashlash kerak emas inson. O'ylash kerakmi, qarash kerak, nima bo'lyapti kendingiz? Nimaga turtib ketdi? Ahmoqdir u inson. Ongi pastdir u insonni. Uydan urushib chiqib ketgandir u insonni. Kecha onasi o'tib qolgandir u insonni. Ichib olib ketib turgandir ko'chada, siqilgandir. Misol uchun turli xil holatlar bo'lishi mumkin, bilmasdan turib reaksiya bermaslik kerak. Shuning uchun agar sizga kimdir nimadir yoqqan gap gapirsa, bu degani hali bu odam to'g'ri gapiryapti emas. E kimdir sizga yoqmagan gap gapirsa, bu degani hali bu inson noto'g'ri gapiryapti emas. Bu holatda ham ne o'tirib boshqachlab o'ylash kerak. Tak deish kerak. Bu nimaga unaqa deyapti kim deb turib, kerak bo'lsa o'zingizni yoqtirmagan gapingiz ham haqiqat bo'lsa, o'sha narsani qabul qilishingiz kerak. Haqiqiy fikrlaydigan inson shunaqa bo'ladi. Faqatgina o'ziga yoqqan fikrlarni to'g'ri deb bilib, yoqmagan fikrlarni noto'g'ri deb bilmaydi. Yoqish yoqmasligidan qat'iy nazar tan oladi. Chunki haqiqat shunaqa. Voy, qarab turinglar, hozir men savollarga javob beraman. Xudo xohlasa, lekin hammasiga javob bera olmasligim 100%. Qaysir savollarni o'qa olmay qolsam, xafa bo'lmaysizlar. Telefon assalomu alaykum. Alaykum erta turish va telefondan uzoqlashish yo'llarini ayting. Oldindan rahmat. Va alaykum assalom. Erta turish, telefondan uzoqlashish. Telefondan uzoqlashish deganda nimani nazarda tutyapsiz? Bu bir ikkinchidan. Agar slishkim ko'p vaqtingizni telefonda o'tkazib turgan bo'lsangiz, demak, qanaqadir qiziqarli mashg'ulotingiz bo'lmasa kerak nazarimda. Men ko'pincha tak, dangasalikni yengish uchun bitta zo'r narsani tavsiya qilaman, hammangizga tavsiya qilaman. Ertalab turib, telefonni olishingizdan oldin telefonni olishingizdan oldin. Juda bir zo'r motivatsiya beradigan narsa bu. Telefonni olishingizdan oldin birorta ishni bajarib qo'ying. Kichkinagina bo'lsin, misol uchun badan tarbiya bo'lishi mumkin yoki tam kitob o'qib qo'yish bo'lishi mumkin. Farqi yo'q, birorta ishni bajarib qo'ying. Konkretni haliginaqa siz o'qishingizga tegishli yoki birorta biznesingizga tegishli narsa bo'lsin. Telefonni qo'lga olishdan oldin birorta ishni bajarib qo'ysangiz, o'shanda sizda hali telefon zavetsingiz sal susayishi mumkin. Bu bir. Ikkinchi moment. Telefon vaqtini qilib qo'ysangiz bo'ladi undan tashqari. Telefonga kirish kerak, сразу o'zingizdan o'zingiz tashlab yubormaysiz. Bu undan tashqari Alekseyevich Unxtomskiy degan insonni dominantalar nazariyasi bilan tanishib chiqingda, telefonni sizga, sizning hayotingizga zararli tomonlarini yozib chiqing, bitta list topib turib. Yozib chiqqaningizdan keyin haligi listni har kuni o'qishga harakat qiling. Har kuni o'qing, deydi bir haligi o'sha zararini anglab yetganingizdan keyin default tizimingizga, ya'ni miyangizga haligi informatsiya o'tgandan keyin, может быть, 3 oydan 6 oygacha vaqt ketadi bu narsaga. Telefonni qo'lingizga olgingiz kelmay qoladi borgan sari. Ya'ni kamayadi jelaniya. I erta turish borasida, janoblar, Ibn Sinoning gapi bilan javob beraman. Nonushtani o'zing ye, tushligingni og'ayning bilan ye deydi, do'sting bilan ye deydi, i kechki ovqatni dushmaningga ber. Bizda kechki ovqatga baquvvat ovqat yeyiladi, ertalabga zavtrakka yaxshi qilinmaydi. Zavtrakka baquvvatlashtirsangiz, katta ehtimol bilan ertaroq turadigan bo'lib qolasiz, o'zingizdan o'zingiz. Sababi juda oddiy, 6 dan keyin ovqat yemaganingizdan keyin ochlik uyg'otadi inson. Och bo'lib uyg'onasiz. Sportivni, o'sha sportsmen bo'lib yurgan paytlarda ham deydi, bir 10 yil oldinlari ozonni turib, men juda baquvvat ovqatlanardim. 6 ta tuxum yerdim, ovsyanka yerdim, orqasidan kefir, yana bir balola qilardim, guruchlarni qaynatib, mana shunaqa narsalar bilan shug'ullanganman. Ertalab ochlikdan uyg'onardim. Kechqurun 6 dan keyin jay yesam, meva-cheva yerdim faqatgina. Shuning uchun harakat qiling, kechqurun ovqat yemang yoki kamroq yeng. Odatda ahamiyat bergan bo'lsanglar, erta tura olmaydiganlar hammangiz kechqurun ovqat yeysizlar. Ahamiyat berganmisizlar, kechasi soat 2 da ovqat yegilik kelib qoladi. Вот и в чём дело. Ertalab o'sha narsani ertalabga o'tkazsangiz, ozonda turib, baquvvat choy ichsangiz, katta ehtimol bilan o'sha choy ichish siz uchun haligi organizmingizga odat bo'lib qoladi. Shunaqa gaplar. Siz bitta gapingizni eslab qolishingiz kuchaysin, bitta gapni eslab qolish kuchaymaydi. Eslab qolish kuchayish uchun sistematik shug'ullanish kerak.
Ya'ni tizimli shug'ullanish kerak. Nima texnika bilan shug'ullanishlik kerak? Tamam. Internetda ma'lumot ko'p janoblar. Nima texnika haqida ma'lumot ko'p. Tushunyapsizmi? Nima texnika haqida internetda ma'lumot ko'p. Treningga misol uchun sharoit yo'q, treningga qatnashishingiz shart emas. Internetdan topib o'rganishingiz mumkin. Men shaxsan o'zim o'rganganman. Shaxsan men o'zim o'rganganman. Bor narsa, bu o'rgansa bo'ladi. Просто так gap emas. Togusunni rus tilida ishlatsa bo'ladi, negadir qiyin bo'lyapti obraz kelishi. Tak, togusunni rus tilida ishlatsa bo'ladi albatta, любой tilda ishlatsa bo'ladi. Obraz kelishi qiyin bo'lyapti debsiz, obraz kelishi qiyin bo'lyapti, qarab turing. Agar bir oydan beri har kuni shug'ullanib turgan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan o'zi sal yengillash kerak. Ras qiyin bo'lyapti turgan bo'lsa, demak togusunni rus tiliga sal kamroq vaqt qo'llab turgan bo'lsangiz kerak. Yoki o'rtada so'z yodlamay qolgan bo'lishingiz mumkin. Nima texnika bilan har kuni shug'ullanish kerak. Ayniqsa birinchi bir necha oy. Keyin ham через день shug'ullansangiz bo'ladi. Va hokazo. Shunaqa gaplar. Ishlatsa bo'ladi. Qiyinmi? Ha, ozgina qiyin bo'lar iloji. Kuniga necha soat uxlash kerak? 85 marta bu savolga javob berganman. Har kuni kuniga 8 soat uxlash kerak. Mandan so'ramaydi, doktordan so'ranglar bu narsani. Tamom, ko'pchilik 8 soat uxlash kerak. Unikum bo'lsangiz, birodda, men unaqa inson shaxsan tanimayman. Kamroq uxlashingiz mumkin. To есть, men hozir aytaman sizlarga, tadqiqot o'zim ustimda o'tkazib ko'rganman, tajriba deylik, to'g'rimi? Bir oy 4 soat uxlaganman, bir oy 5 soat uxlaganman, bir oy 6 soat uxlaganman, 8 soat men uchun shuni optimal vaqt. 8 soat uxlasam, men ishim 4 soat uxlaganimda 10 barobar ko'p chiqilaman pasti. Xayol joyida energiya ko'p bo'ladi, mazza qilaman. Ko'pchilik 8 soat organizm shunaqa-da, endi biologik qonun qoidalar bu. Ozonda turish uchun sal ertaroq yotasiz prosta. Sekret haqida so'ramay turinglar. Minimal kuniga nechta so'z yodlasa bo'ladi? Faqat xorijiy tili uchun maksimalchi. Minimal maksimal etish juda ham qiyin. 3 oy shug'ullangan minimalist 2 soatda taxminan 100 tadan 300 tagacha yodlay oladi. 3 oy shug'ullansangiz, o'rtacha 100 tadan 200 tagacha yodlay oladi 2 soat ichida. Maksimal deyapsiz. Endi abituriyent maksimal kelinglar bunday qilinglar, jahon chempionini olinglar, hozirgi muzini olinglar. Nazarimda deydi bir 3000 dan 5000 gacha bir kunda yodlay oladi so'zlarni, xorijiy so'zlar. Endi u dunyodagi eng kuchli minimalist hozirgi kunda. Katta tezlikda yodlaydi. Tak sizlar deb 3 oy shug'ullansangiz, bir 2 soat oralig'ida 100 tadan 300 tagacha yodlash mumkin. Ko'pchilik shunaqa bo'ladi. Xo'p, efir zahrangiz bo'ladi, xudo xolasa. Pomidor usulini tushuntirib yuboring. Pomidor usuli YouTube'da video ham turibdi, janoblar. Tasodifga aylanganlarning ikkinchi qismi qachon chiqmoqda endi? Aka, tasodifga aylanganlarning ikkinchi qismi syomkasini hali beri boshlamasa kerak menimcha. Men hozir ssenariy ustida ishlayapman. Endi etish bir gap gapirish qiyin. Superman 10 gacha chiqarishga harakat qilaman. Harakat qilaman chiqarishga, ko'ramiz, xudo xolasa. Просто boshqa ishlarim ham bor. Agar misol uchun hamma narsa yig'ishtirib, faqatgina tasodifga aylanganlar kanali bilan shug'ullanib, bloger bilan shug'ullanganimda katta ehtimol bilan har 15 kunda video chiqaraydi. Har ikki haftada yaxshi zo'r shunaqa birinchi haligi videoga o'xshab kontent chiqaring. Просто mana boshqa narsaga ham juda ko'p energiyam ketyapti. Shunda gap. Xudo xolasa efir saqlaydi bo'ladi. Tasodifga aylangan futbolkasining yaxshi izohga beraman dedi. Izohga ko'paytirishga aldamang. Savolingizni tushunmadim. Spetsialni ochdim. Tasodifga aylanganlarni videosining tagida 3ta eng yaxshi izohga uchta futbolka beriladi. Izoh ko'paysa video ko'proq ko'riladi. Video ko'proq ko'riladi. То есть mana videom ostiga sizlar qancha ko'p izoh yozsanglar, mana videom shunchalik ko'proq ko'riladi.
Shuning uchun sizlarga izoh yozishga motivatsiya sifatida futbolka beriladi. Kim mal deyapti, tushunmadim mana shu narsani. Bu narsa yashirincha emas. Xuddi shu haqda YouTube algoritmlari haqida men undan bir necha video oldim, video qilgan edim. O'zimni Davronbek Turdiyev sinaqamdi. To'g'ri, hamma yutadi bu yerda. Mana yutaman video ko'proq ko'rlar, sizlar ham yutasizlar. Mana yana bitta tasodif kelingan janob savolida. Qur'onni tez yodlash yo'llarini bilasizmi? Yo'q. Nima degani tez yodlash? Qancha u siz uchun tez yodlash? Erini yapsizmi? Yo, vaqtingizni achinasizmi? Nimaga unaqa savol beryapsiz? Yiliga qancha kitob o'qishni oldingizga maqsad qilib qo'yasiz? Hech qancha kitob oldimga maqsad qilib qo'ymayman. Prosto o'qiyman xolos, tamam. Qachon supermarket qatnashchilarini yig'asiz? 10-inchisi o'tgandan keyin, xudo xolos, hammasini. Qanchadan beri o'zi yig'aman deb yuribman, hech bo'lmayapti. Qur'on yodlash uchun nima qilsak bo'ladi? Qur'on yodlash uchun Qur'on yodlashingiz kerak. Qur'on yodlash uchun janoblar ustozga borib yodlashingiz kerak. Qur'onni yodlagan, Qur'onni bilgan, tushungan, tafsirini bilgan ahli ilm inson bilan yodlashingiz kerak. U sizlarga hazil narsa emas. Men bitta gap aytaymi, til o'rganish jarayonida ham, Qur'oni Karim yodlash jarayonida ham, men endi mana oldim kelgan insonlarning ko'pini muammosi, dangasalikdan boshqa hech narsa ko'rmaymanmi? Shu paytgacha boshqa hech qanaqa muammo ko'rmaganman. Sog' bo'lsa bo'ldi inson, ruhiy sog' bo'lsa bo'ldi. Agar miya ketgan yoki bir deviatsiya bo'lsa, nu, в принципе, уже yodlamasa kerak u inson katta ehtimol bilan, chunki уже nogironlik bo'lishi mumkin qanaqadir. Agar soppa sog' inson bo'lsa, oddiy insonga o'xshab, menga o'xshab oddiy emas, oddiy odam bo'lsa hech qanaqa bir kamchiligingiz yo'q, bemalol yodlasangiz bo'ladi. Faqatgina bemalol degan so'zni men uchun noto'g'ri qo'ydim bo'tki. Mehnat qilish kerak. Mehnat qilish kerak. Kuniga bir necha soat vaqtingizni ajratasiz. Ustozga boring, Qur'on yodlagan insonlar bilan gaplashinglar, so'rashinglar. Shular bilan shularni so'ringlar, ya'ni ular tushuntirishadi, ular nima qilishgan. Qanaqa qilishgan, ustingizda tursin, birorta joyini noto'g'ri yodlashingiz mumkin. Tushunyapsizmi? U hazil emasda. Shunaqa gaplar asosan. Men janoblar, NTT rahbariman, haliginaqa savollar. 5 minutda to'g'risi raqam yodlashga 0 dan qancha vaqt ketib chiqadi? 2 yil. Taxminan 2 yil. 1 yil bo'lib qolishi mumkin. Siz endi hammada har xil bu narsani ham tushunishingiz kerak. Vaqt bor, erinish yo'q, lekin miyaga kirmayapti. Так, nima haqida gapiryapsiz? Tobe. Uzr janoblar, adashib chiqarib yubordim. Udaylik qilmoqchi edim. Xo'p, telefondan uzoqlashish yo'llarini ayting. Bola juda ko'p vaqtim olyapti. Telefondan uzoqlashish haqida gaplashdik, adashmasam. Xo'p. Falsafa haqida fikringiz. Falsafa haqida qanaqadir fikr bildirish o'zi ham falsafa bo'ladi. Falsafa bilim yetishmovchiligida kerak bo'lgan ilgari. Hozirgi kunda falsafa juda ham bir kerak narsa deb o'ylamayman. Fundamental nauka deyiladi falsafani. Bilsangiz, filosofiya bu fundamental nauka deyiladi. Falsafani yana bitta tomoni bor. Ilgari misol uchun ko'p narsani tekshirish imkoni bo'lmagan. O'sha paytda fikrlash orqali haqiqatni topishgan insonlar. Endi taxminiy qilib. Hozirgi kunda uglerodni analiz qilsa bo'ladi. Misol uchun qanaqadir ko'chadan bir skeletni topsangiz, u qachongi skelet bo'lsa ham, uni yoshini bilish imkoni bor-da. Tushunyapsizmi? Yoshini bilish imkoni bor. Haligi atomlarni bo'linishiga qarab, boshqa narsaga qarab, va hokazo. Biznes haqida gapiring iltimos. Yo'l yuro deganda. Yo, biznes haqida hozir gapirmayman janoblar. Biznes prosta qilish kerak xolos. Boshqa hech narsa qila olmaysiz. Kuyasizmi katta ehtimol bilan? Ha, kuyasiz boshida. Xo'p,
Biron bir tilni o'rganish uchun tak, tilni nechta so'zini yodlasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Kuniga o'sha tilni, kuniga o'sha tilni endi bilmadim, bitta tilni gapirish jarayonida adashmasam deb 3000 dan 5000 gacha so'z kerak bo'ladi odatda. Odatda ingliz tili deysizmi, rus tili deysizmi, taxminan bir 5000 so'z yaxshi bilsangiz, o'sha so'zlar takror nolni. Misol uchun o'zbek tilini yaxshi bilaman deb o'ylaydigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan adashasiz. O'zbek tilini ya'ni yaxshi bilasiz, lekin 100% bilmaysiz-da, barmi? O'zingiz ona tilingiz ham. Sizlikim boy bo'ladi til. Til o'ta katta narsa. Butun umr o'rganib ham oxirigacha yetib bo'lmaydi. Rus tili deysizmi, ingliz tili deysizmi, o'zbek tili deysizmi, oxirigacha yetkazib bo'lmaydigan ish. Umuman olganda любой til. Shuning uchun o'rtacha qaysidir tilda gapirish darajasiga chiqmoqchi bo'lsangiz, prosta yaxshimisan, tushunmaysan, odatda 3000 ta, 4000 ta so'z ketadi, bora 5000 ta bo'lsa. Na ko'p emas. Efir saqlanib bo'ladi, Xudo xolasa bo'ladi. Ta, men har qanday narsani o'zimga bo'ysindirishni xohlayman. Birinchi o'rinda sportni. Xo'p, savol nima deydi? Siz efir saqlanib qiling, please, Xudo xolasa. Sekin o'rganuvchi insonni tez o'rganuvchi insonga o'tish mumkinmi? Katta ehtimol bilan ha, lekin baribir tormizligicha qolaman. Misol uchun men tormizman. Men shuna deb o'ylayman har holda. Ko'p narsani sekin tushunaman, sekin yetib boradi. Shunaqa tuyular edi ilgari. Ay, texnikalarni o'rgansiz bo'ldi. Misol uchun xorijiy so'zlarni yodlash uchun tok bilan shug'ullanilsa 3 oydan 6 oygacha, taxminan 3 oydan 6 oygacha ko'pchilikda zo'r rezultatlar bo'ladi. Raqamlarga tegishli narsa bor buni. Misol uchun raqamlarni yodlash o'rganib turib, har kuni shug'ullanadigan bo'lsangiz, 5 minut ichida, bitta qisqa vaqt ichida ko'proq yodlashga harakat qilsangiz, katta ehtimol bilan soni oshib boradi. Shunaqa. Zo'r savol bo'ldi, qarab turing. Tasavvur qiling, hozirgi darajangizni yo'qotib qo'ying. Shu o'rganingizni yana qayta chiqish nima qilardingiz? Savol qiyin men uchun. Bitta narsani tushunish kerak-da, hayotda potensial qiymati ham bo'ladi. Har bitta harakatda potensial qiymati ham bo'ladi. Misol uchun, menimcha, mana nazarimda, mana ko'zim bilan o'zim hayotimga qaraydigan bo'lsam, agar 100 ta shunaqa hayot yashaganimda, taxminan 98 tasiga hozirgi turishimda bo'lmas edim. Taxminan, menimcha bitta ikkitasida mana shunaqa bo'lib ketardi. Yaxshi, shu tomonga og'ib ketardi. Qolganlarida boshqa ish bilan shug'ullanib ketardim, chunki любой bitta narsa sal bitta qo'ng'iroq bir soatga kechikkanda, bitta narsa sal bunaqa bo'lib ketganda hozir o'zgarib ketardi. Ko'p shunaqa momentlar bo'lgan mana hayotimda. Endi bilmadim. Bitta narsani aytish qiyin hozirgi kunda. Agar hamma narsamni yo'qotib qo'ysam, bilmadim. Bir zamonda yaxshi ham bo'lar deb o'ylayman. Hop. Hop, efir saqlanib qilib qo'yamiz, xolos. O'z-o'zini tanqid qilish yomonmi? Yo'q. O'z-o'zini tanqid qilish yomon emas. O'z-o'zini noo'rinli tanqid qilish yomon bo'lishi mumkin. Ba'zi insonlar o'zini yomon ko'radi, buni qarasan ko'rganmanmi? O'zini o'zi noo'rin tanqid qilsa, o'sha narsa yomon. O'rinli tanqid lekin kerak bo'ladi. Men misol uchun o'zimni ko'p tanqid qilaman. Ilgari har holda qilardim, hozir sal kamayapti, sal yosh kimi bu bilmadim nimaga. Misol uchun bir 3-4 yil oldin o'ta jag'ildor inson bo'lganman. Sal bo'lsa jag'lim chiqib ketadi. Hozir unaqa narsa umuman qolmagan, почти, ну, deyarli. Ba'zida bo'lib ketib qolishi mumkin. Shu narsa shunaqa joylarda o'zim tanqid qilaman.
Lekin tanqid qilish kerak, o'zingiz ishlaringizni tanqid qilishingiz kerak. O'zingiz unaqada samokontrol bo'lmaydi, o'zingiz kuzata olmay qolasiz. O'zingiz tanqid qilmaydigan bo'lsangiz. Tibbiyotda o'qiydiganlar qanaqa metodlar bor? Tok bo'ladi sizlarga ham. Tok yaxshi. Fikrni bir joyda jamlash haqida ma'lumot bering. Fikrni bir joyda jamlash uchun fikrni bir joyda jamlash kerak. Juda ajoyib savollar beriladi menda. Ba'zida mana misol uchun Superman qatnashgan odamlar aytadiki, Davron aka deydi, men deydi, raqam yodlayapman, obrazini bir joyga qo'ya olmayman. Obrazni bir joyga qo'yish uchun yoki tasavvur qilish, kuchaytirish uchun nima qilish kerak? Tasavvur qilish kerak, tamam. Tortinish uchun nima qilish kerak? Tortinish kerak, yugurish kuchaytirish uchun yugurish kerak. Va hokazo. To'g'ri siz fikringizni bir joyga jamlash uchun har kungi fikringizni bir joyga jamlovchi qanaqadir mashq o'ylab topishingiz kerak o'zingiz uchun. Misol uchun juda sodda narsa nuqta mashqi. Nuqtani qo'yasiz oldingizga birorta nuqtani, fikringizni bir joyga jamlaysiz, shu nuqtaga jamlaysiz, 2 minut mobaynida bo'ldi. Hayrat ketib qolsa, op, yana qaytarish qaytarasiz, yana ketib qolsa, yana qaytarasiz. Borgan sari fikringiz bir joyda jamlanadigan bo'lib qoladi. Shunaqa mashqlardan keyin. Boshqa hech qanaqa yo'li yo'q, lekin fikr jamlash jarayoni sal bitta nosi bor tomoni bor. Qachon rezultat bo'lishini men shu paytgacha aniqlay olmadim, biroq taxminiy diapazonni aytaman odatda 1 oydan 6 oygacha deyman. 6 oy deyishadi ba'zilar. Fikr jamlash shu 6 oy davron aka shunaqa ekanda nima qilay? Men shunaqa yaralgan, men o'ylab topmaganman bu mexanizmni. Kimyoda moddalar nomlarini mnemonikaga bog'lab yodlasa bo'ladimi? Yodlasa bo'ladi. Ey. Sağlı. Xo'p. Okay, siz qanaqadir xorijiy tilni o'rganasizmi? Yo'q. Xorijiy til. Qaraylar-da, xorijiy tillarni o'rganishda bunaqada janoblar, men bitta narsani tushunishingiz kerak. Til sizlarga kerak bo'lsa o'rganinglar. Kerak bo'lmasa tilni o'rganilmaydi. Men tushunmayman hali 10 ta, 8 ta til bilmoqchi bo'lganlarni. Nimaga unaqa bu inson? Mana ingliz tili bitta narsa-da, o'zbek insonchi O'zbekistonda ingliz tili kerakmi? Na, kerak. Ingliz tili kerak. Sababi dunyoviy til ingliz tili rivojlangan ko'p kompaniyalar ingliz tilida ish olib boradi. Ma'lumotni 90% 80% ingliz tilida yangilaydi. Va hokazo, biznesga tegishli, boshqa texnologiyalarga tegishli ingliz tilida. Xo'p, arab tili O'zbekistonda kerak bo'ladi. Diniy masala bu uje, ya'ni shu yana nima qaysi til kerak? Rus tili kerak bo'lishi mumkin. Tili bilgan endi bitta narsada mana high level insonlarni ko'ringlar. Eng katta yutuqlarga erishgan insonlar ko'pincha bir poliglot emas. Bitta ikkita til biladiganlar juda ko'p orasida. 10 ta, 20 ta, 30 ta tilni o'rganib tashlamagan. Shunaqada. Xo'p, siz Alex Mullindan ko'p narsa o'rganganman degandingiz. Hayotingizda Einstein prinsiplarini foydalangan. U yog'ini tushunmadim. Alex Mullin kim tanimasa, jahon chempioni, 3 karra jahon chempioni. Ko'p narsa o'rganganman emas, taqlid qilganman degan ma'nomcha. Qaysidir videomda Alex Mullin menga juda ham yoqadi. Minimalist sifatida, ma'nomcha daho o'yinchon. Men daho deb o'ylayman Alex Mullinni. Hozirgi mening ustozim Andrey Muzi, u ham jahon chempioni eslab qolish bo'yicha. Vot o'shandan haqiqatan ham ko'p narsa o'rgandim shu paytgacha. Alex Mullindan shaxsan o'zi bilan, lekin aytmasam Facebook'da bir marta yozishganman, shu bilan qanaqadir aloqa qilmadim bu odam bilan. Yo, javob bermaganman shunda, men aniq esimda yo'q, shu to'rilib ketdi. Motivatsiyani ko'p ishlatish foydalimi? Yo'q. Yo'q, iltimos ko'p ishlatmanglar motivatsiyani. O'ta noto'g'ri narsa. Motivatsiyani ko'p ishlatgan inson, qarang-da, tasavvur qiling, tishingizda karies bo'ldi. Duplo ochildi tishingizda. Borasiz, agar birorta doktor oldiga borsangiz, ikkita yo'li bor. Og'riyapti, voydot, nerv ochilgan, chidab bo'lmayapti. Ukol qilib qo'ysa og'riq tushadi. O'sha motivatsiya, lekin kasallik ketadimi? Yo'q. O'ta ishi bor. Qorasini tozalash kerak, nerv olish kerak, kanalistik stif tiqadi, boshqa qiladi.
Keyin vremen diploma qilib qo'yadi. O'zi kelgandan keyin, vaspaleniya bo'lmagandan keyin, hali vremen diplomani ochib turib, keyin diploma qo'yadi. То есть ish ko'pda, ko'ryapsizmi? A prosta ukol qilib qo'ysa, voy, deysiz, maza qilasiz. 2 soat olmaydi. Yana og'riq qaytadi. Motivatsiya xuddi shunaqa narsa. Motivatsiya bor hozir, ertaga yo'q. Motivatsiyaga to'bib qolgan insonning hayoti juda ham yomon bo'ladi. Ping-pongga o'xshab yashaysiz siz. Aqabaqa sakrays to'xtamasdan. Aqabaqa to'xtamasdan sakraysiz. Shuning uchun motivatsiya, ну, bilmadim. Men o'zim tushunmayman, nimaga odamlarga motivatsiya yetishmaydi? Inson bo'lib tug'ilish o'z baxt emasmi? Tasavvur qiling, qanchalik siz peshonangizdagi bir yarqiragan. Mana shu hozirgi paytda tug'ildingiz, hozir tug'ildingiz. Inson bo'lib tug'ildingiz. Katta ehtimol bilan nogironmasiz. Ko'pchiligingizda ota-onalar bor. Nafas olib turibsiz, meni ko'rib turibsiz, tushunib turibsiz. Megabaytingiz bor, men internetga kirish uchun. Motivatsiya yetishmovchiligi nimani hisobiga bo'lishi mumkin? Yoki etelik bu bitta tomoni, ikkinchi tomoni motivatsiya yetishmaydiganlar uchun. Sizlar milliarderlmisizlar, men tushunmayman. Yoki butun dunyoni egallab bo'ldinglarmi? Qanaqasiga motivatsiya yetishmaydi? Doim nimadir yetishmaydi-ku. Tushunyapsizmi? O'sha yetishmovchilikni to'ldirish uchun sizda imkon bor. Miya berilgan, quloq butun, o'rningizdan turib borib nimadir qilsangiz bo'ladi. Shuning uchun konkretni hayotingizda motivatsiya olish o'rganing. Bilmadim, men ishimdan motivatsiya olaman. Mana shu motivatsiya ish. İş motivatsiya beradi, motivatsiyaga mashinaqa aylanib yuraveradi. Qattandir, men staroniy motivatsiya kerak emas. Staroniy motivatsiyaga o'rganib qolgan inson narkomanga o'xshaydi. Motivatsion narkomanlar. Degandingiz raqam yodlash bo'yicha rekord qo'ygan degandingiz. Xo'p, yo'g'on tushunmadim. O'ke, diqqat kitobini o'zbekchasi umuman tushunmayman. O'ke, nima qilay? Tarjimasi yomon bo'lishi ham mumkin. Men aniq bilmayman, nimaga tushunmayapsiz. Sal soddaroq kitob o'qishdan boshlang, unaqada. Nimonika bilan necha yildan beri shug'ullanasiz? Tak. Raqamli ma'lumotni yodlash bilan 4-5 yil bo'ldi, obshi 8 yil. Taqdir va omad haqida gapiring. Tasodif kelganlar, yaxshi, ochib berdim-ku. Ha, Так. Хоп, давайте братта чиройлиро, мен қўрқиб ҳам қолдим, тўғриси. Алинақа саволларни чиқаришчи. Бой битта нито савол чиқариш, унга яхшилаб ўқиб чиқарайман. Опа. Yong'oq rostdan ham xotirani yaxshilaydi. Yo, xotirani o'zini yaxshilamasa kerak menimcha. Miyaga foydali lekin. Aynan yong'oq yeb turib xotirasi zo'rib qolgan inson menimcha yo'q, lekin yong'oqni miyaga foydasi bor. Mana bitta narsada. Mushaklarga foydali ovqat nima? Etelik go'sht. Go'sht mushaklarga foydali deydi. Lekin mushaklar go'shtdan o'smaydi-da. Bu mushaklarni shug'ullantirasiz. Keyin go'shingiz. Yerdan shunaqa aynan xotirangizni shug'ullantirib, keyin misol uchun yong'oq yeydigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan shunda ta'sir qiladi. O'zidan o'zi xotirangiz zo'r qilib bo'lmaydi. Sitio marketinglar bo'yicha qisqacha gapirsangiz, sitio marketingni men vobshe tushunmayman, janoblar. Sitio marketing bitta narsani tushunishingiz kerak. Sitio marketing olsin. Hozir bir minut. Devotsiyman. Voy chiqadi mol. Qarab turinglar, CTO marketing haqida mendan ko'pchilik so'raydi. Men CTO marketing bilan shug'ullanganim, men tanishlarim bor. CTO marketing bilan CTO marketingni tushungan insondan so'rash kerak. Men to'g'risi, men xayolimga valiga piramida bilan CTO marketing farqi bor deyshadi. Voy, o'lay agar nima farqi borligini men tushuna olmayman. To'g'risi bir, o'rganib ham chiqmaganman asnogimni. İkitasini bunday qarasi bir ko'rishda bosh bir xil narsa, bunisi boshqacha deydi kimdir, bunisi boshqacha deydi. Uni mana CTO marketing harom deydi kimdir, men bilmadim. Uni o'zi men aliginaqa so'rash kerak shu CTO marketing bilan shug'ullanadigan insonlardan yoki birorta kuchli haqiqiy bir chetpetda yashaydigan birorta birorta mutaxassisdan, iqtisodiyotchidanmi, boshqadanmi so'rab ko'rish kerak. Gap ta'sir qilmaydigan odamni tarbiyalash kerak bo'lsa nima qilardingiz? Endi gap ta'sir qilmaydigan insonlar ko'p.
İlgari o'ylamasdan shu savolingizga javob bera urardim dedim. Shunaqa bizni ham trener urgan bir paytlar. Misol uchun mana murabbiydan bilasizlar odamda dadasidan qo'rqmasa ham sportdagi murabbiydan qo'rqadi. U shunaqa murabbiylik shunaqa. Endi bu bir. İkincisi agar o inson sizga muhim bo'lmasa, gap ta'sir qilmasa, prosta ahamiyat bermay qo'ying. Bu qo'yvoraling inson. Odamlar har xil. Odamlar har xil. Hozir kunda men bilmadim, to'g'risi men shu savolingizga hozir mana siqadigan bitta narsa bor. Doim o'ylanaman shu haqda. Mana sport rivojlanyapti bizda, aytaylik olimpiadani yutdik. Yana mana boksyorlarimiz borda, zo'r natijalar ko'rsatdi 16-yilda. Undan oldin sport va zo'r jangchilar, vaще chotki. Men u lekinda bir nima deydi bir ilmiyot qachon rivojlanar ekan? Qachon odamlarga gap ta'sir qilishni boshlaydi, qo'pol aytganda? Qachon ochirda turishni o'rganamiz? Qachon ko'chadagi mana bu yo'llardagi chuqurlar to'g'rilanadi? Qanday xursand bo'lish mumkin? Men tushunmayman. Siz kim xursand bo'lib yashaydigan insonlarni ham oxiriga tushunmayman, to'g'risi. Tushunyapsizmi? Odamlar bepalarni ham qolganda, yo o'ta xursand yo o'ta bir g'amgin, qayg'u, hamma hech narsaga noshukur. Unisi ham noto'g'ri, o'zasidan. Yaxshi tomonlaringizni ko'rib shukr qilishingiz kerak, yomon tomonlaringizni ko'rib tushunishingiz kerak. U yomon tomonlar borligini, o'shanda to'g'rilanadi ular. Unga ko'z yumsa to'g'rilanmaydi. Straussga o'xshab ali boshingizni qum ichiga tiqquningiz bilan bu yog'ingiz butunligi chiqolmaydi baribir. Shu narsani o'ylaymanda doim. Haligi odamlarga gap ta'sir qilmaydi baribir. Men bu narsani tushunib turibman. Men sizga 1000 videoni qo'yganim bilan tasodif kaldanganlar 85 ta sonini chiqarganim bilan gap ta'sir qiladiganiga gap ta'sir qiladi. Ta'sir qilmaydigani yuraveradi. Befoyda 1000 peshonasiga mana shunday qilib olib kelib qo'ysangiz ham isbotda yo meniki to'g'ri deb turaveradi. Odamlar shunaqa. Lekin mana shu joyda bitta o'rinli savol berish mumkin nazarimda siz savolingizga davom qilib. Gap ta'sir qilmaydigan inson hayotda nimaga erishish mumkin? Erishi mumkin bir narsalarga. Gap ta'sir qilmaydigan bir narsaga erishgan insonlar ham bor, lekin ularning soni kamroq. Katta ehtimol bilan. Faqatgina o'lik bilan ahmoq o'zini fikrini o'zgartirmaydi xolos. Lyuboy boshqa normal insonning fikri periodik o'zgarib turadi. Fundamental narsalarga emas. Lekin ayrim holatlar haqida fikr o'zgarib yoki qanaqa yangilik qo'shilish kerakdi. Tushunyapsizmi? Agar sizda fikr o'zgarmayaptimi, sizga nimadir nima deydi, sizga nimadir ta'sir qilib turib, sizning xayolingizni sal boshqa yo'nalishga qarab olib ketmayaptimi? Demak, siz o'smayapsiz. Demak, siz qanaqadir yangi ma'lumotlarni qabul qilmayapsiz, prosta shunaqa. Sizlarning oranglarda ham bo'lishi mumkin. Mana shu obunachilarim tortishib o'rganib olishibdi hozir. Bu juda ham yomon narsa. Men odamlarni tortishishni davlandan yig'ishtirganman. Misol uchun miyani foizlarini olaylik. Miya 100%ga, tam miya 2%ga, 3%ga, 5%ga, 10%ga, 17%ga, bilmadim kim qanaqa hisoblagan narsani. Har holda necha gram foizga ishlaydi degan odamlar bor. Mani ayrim videolarimni ko'rganlar, lekin prosta miyasi ishlab turib, o'zi haqiqatni qidirgan insonlar biladiki, miya 100%ga ishlaydi, misol uchun. Lekin u nargilarni ishontira olasizmi bu narsaga? Yo'q. Lekin tortishishadi. Xudoga shukr, menga yozishadi, Davron aka deyishadi. Tortishib tushuntira olmayapman nima qilib qanday qilib yutishim kerak tortishni. Ahmoq yuta olmaysiz. Debatlarda ham, bahslarda ham aqlli yoki haqiqatni gapirgan inson shu paytgacha yutmagan yutmaydi ham. Chiroyli gapirgan yutadi. Chiroyli gapirgan inson yutadi. Yolg'on bo'lsa ham shunaqa o'rab chiroyli gapirsa odamlar qabul qiladi u narsani. Shuni yutib olishadi yolg'on. Shuning uchun siz o'zingizni haqiqatingiz bilan odamlar bilan tortishguncha yo'lga yuradiganini, ya'ni haqiqatni tan oladiganini yoki gap ta'sir qiladiganiga gapiring, qolganiga gapirmang, to'g'mi? Vaqtingiz ketqazmang demoqchiman, xolos. Befoyda vaqt ketadi, men harakat qilganman, ishonaveringlar. Odamlar silishkim. Dunyoda eng zo'r nimaningiz bo'lish niyatingiz bormi? Yo, bo'ldim, siz uchun oxirgi nuqta shumi? Menimcha dunyodagi eng zo'r nimaningiz bo'la olmayman, lekin harakat qilib ko'raman. Darslar faqat Toshkent shahridami? Darslar faqat onlayn hozir.
Xo'p, kattakon rahmat, rahmat, sağ bo'ling, sağ bo'ling. Pomidor usulini iltimos. Pomidor usuli borasida YouTube'da video bor. Tak, inhadagi modul 5 treningi nima haqida bo'ladi? Dangasali haqida bo'ladi. Inhadagi modul 5 treningi. Dangasali maqsad qo'yish, kundalik rejalarni tak, rejalashtirish bo'ladi. Endi mana kontentim dangasali bo'yicha split David Allen'dan olingan narsalar bu, Darafiyevdan olingan narsalar bu ichida, Michael Linenberger'dan olingan narsalar bu ichida. Men mana bunaqa narsaga ishonaman. Endi bu narsaga ishonaman degani, prosta tak o'zimdan o'zim emas, asoslari borligini hisobiga. İnsan her bitti metodike, eğer şu insanın fayda keltirişi için, o metodike insanın miyesi ya da psikolojisi gibi tübeyi doğru gelişkiler. Düşünüyorsunuz mu? Siz miyesi işler cereyonu ve psikolojisi metodike doğrulaşırsınız gerekmez. Ne yapar? Metodike siz miyesi gibi doğru gelişkiler. O zaman. Tübeden. Kek doğru gelişkiler. Misal çünkü baş ağrı doğru, baş gel. Cigerge doğru siz, cigerge tasarlı. Ama o kadar. Düşünün, içindeki ses daha var. Metodem şuna kabul işgeleri de böyleyim. Katta ihtimalini. Shunaqa metodlarni men u yerda yiqqanman. Dangasalik mening nazarimda eng katta muammo. Men shuni deb o'ylayman. Yuqorida aytib o'tganimdekki, shu paytgacha ko'rgan muammolarimdan asosiylaridan biri bu dangasalik. Dangasalik qaror yondashga aloqa beradi, dangasalik fikrlashga aloqa beradi, hatto shunaqa joylari ham bor. Dangasalik aloqa beradi, misol uchun, xotira rivojlantirishga dangasalik aloqa beradi. Til o'rganishga, o'qishga kirishga, hamma narsaga dangasalik aloqa beradi. Tasavvur qiling, agar dangasa bo'lmaganingizda qanaqa yutuqlarga erishishingiz mumkin edi. Mumkin edi. Shuning uchun dangasalikka tegishli bo'ladi modul 5 dagi seminar. Xudo xohlasa, davayti shu bir nechta savollarni ko'rib chiqaylik. Assalomu alaykum ustoz, va alaykum assalom, alaykum assalom. Biznes boshlashda nima kerak e'tibor berish kerak. Endi qarab turinglar, men biznes. Ah, xudo o'zingizku. Biznes prosta boshlash kerak, to'g'risi. Lekin bir bor deysiz, tikib boshlang deganim yo'q, men bu narsadan men yiroqdaman. Chunki yurmay qolsa yomon sanasiz singanda ham. Tak. Birinchi o'rinda yo'nalishingizga qarab bilim to'plash kerak, men nazarimda. Misol uchun aytaylik, lavash xona ochmoqchisiz. Shu lavash borasida imkon qadar ko'proq bilimga ega bo'lsangiz, katta ehtimol bilan xato qilishingizni imkoniyati sal pasayadi. Ya'ni qanaqa tochkalarda ochish kerak lavash xona? Odatda qanaqa tochkalarda ochiladi? Qancha narsa birinchi sotib olish kerak? Internetdan topsa bo'lsa kerak bu narsa. Necha kishi bilan ishni boshlasa bo'ladi? Voh hokazo. Shu, i undan tashqari bitta narsani tushunishingiz kerak. Agar 100 ming dollar puling bo'lsa, 100 mingni hammasini misol uchun biznesga tikmaslik kerak. Men nazarimda 50 mingni tikib 50 mingni olib qo'yish kerak. Har ehtimolga qarshi. Osmondagi bolalarda bu haqda gapirdim. Ortiqcha joy namoz deb gapirdim, esingizda bo'lsa. Amat Victoria Curam degan gap bor lotin tilida, ya'ni pobeda lyubit podgotovku. Так. G'alaba tayyorgarlikni yaxshi ko'radi. Ya'ni agar siz ortiqcha tayyorgarlik ko'radigan bo'lsangiz, nimagadir har ehtimol qarshi plan B bo'lsa yaxshi bo'ladi. Shuning uchun biznesda shu narsaga e'tibor beringda, lekin baribir oxir oqibat tavakkal qilasiz, iloji yo'q. Biznes tavakkal. Qanaqa yurish yurmasligini oldindan bilish o'ta qiyin masala. Ta, xo'p, davayti yana bir nechta savol shu bilan tugatamiz. Soat 1 soatga qarab ketyapti. Ah, xudo xolisi. Savol chiqara olmadim, nimaga bilmadim. Sizni qanday tarbiyalashgan? Qattiqqo'llik bilanmi, erkinlik bilanmi deb savol berishibdi. Mana qattiqqo'llik bilan emas, erkinlik bilan emas. Bilmadim. Qanaqadir bir. Men murakkab bola bo'lmaganman ham yoshligimda hech qachon. Uyda o'tirib, kitob o'qiyman. Juda bir tarbiyalash ham jalb bo'lmagan qanaqadir. Hop. Ancha ko'p savollar. Sizlarga bitta zo'r insight qarab turdi. Buni ham chiqara olmadim. T
Tak, savollarni chiqara olmayman nimagadir. Davlat yana bitta urinib ko'ray, biror savolni, любойni olaylik. Hop. Qayerdan bilamiz bu odam to'g'ri yoki noto'g'ri gapirayotganini? Informatsiyani internetdan qidirish qiyin emas. İlmi konsensus degan narsa bor. Qarab turinglar, haqiqatni anglashi 4 ta qadami bo'ladi. Birinchi qadami kuzatuv. Kuzatuv. Misol uchun mana shu kitob bor. Men kitobimni ko'ramanda, deyman. Menimcha deyman, bu kitob deyman. Tak. Chinor daraxtidan qilingan qog'ozdan. Chinordan qilingan mana bu qog'ozni. Mana shunaqa daraxtdan qilingan, menimcha deyman. Bu mani kuzatuvim. Kuzatuvimdan keyin mani nazariyam paydo bo'ladi. To'g'risi, men nazariya qilaman. Mana o'sha mana shu chinordan qilingan degan nazariya. Bu nazariyani tekshirish uchun tadqiqot qilishim kerak. Tadqiqotim agar misol uchun положительный chiqsa, haqiqatan ham chinor bo'lib chiqsa bu narsa, bir-birini tanimaydigan bir 8 tami 9 ta turli xil davlatda joylashgan imkon bo'lsa, bir-biri bilan aloqaga chiqa olmaydigan komissiyalar tuziladi. Xuddi shu tadqiqot to'liq o'tkaziladi. Xolisona bo'ladi shunda. Ularda ham xuddi hammasi shunaqa narsa chiqsa, demak bu fakt, bu narsani keyin konsensus sifatida qabul qilinadi. Misol uchun yer yumaloqligi ilmiy konsensus yoki aytaylik tortish qonuni fizikada shunaqa narsalar. To'g'ri, bor narsa, i vso. Shunaqa qilib tekshirsa bo'ladi. Любой yolg'on topish qiyin emas. Odamlar yolg'onni shirinligidan ba'zida haqiqatni bilgisi kelmaydi. Affirmatsiya, misol uchun tortish qonuni haqida va hokazo. Bu 3 kun o'tirsanglar bo'ldi internetda bor-ku, 3 kun ham emas, bor-ku 3 soat o'tirsanglar hamma narsa shuna chiqib keladi. Prosta ingliz tilida qidirish kerak asosiysi. Shunaqa gaplar. Shuning uchun janoblar, xonimlar, xudo xolisi 61 mingdan bo'pti mana. Mustaqillik bilan yana bir marta tabriklayman. Manga ishonmanglar, yana bir marta aytayapman, gapimni tekshiringlar. Ayniqsa hozir bugun boya Dunning-Kruger haqida gapirdim-ku. Shu effektni tekshirib ko'ringlar. Internetga kiringlar, ko'ringlar, o'qinglar, qatta qanaqa tadqiqotlar o'tkazilgan, qanday qilingan va hokazo. Shunaqa gaplar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Miyani rivojlantiringlar. Пока-пока.